WashU Olin Business School, ya'ni Washington University, St. Louis shahrida joylashgan va dunyo reytingida top 20 talikka kirgan o'qish hisoblanadi va bu o'qishga shaxsan o'zim magistratura dasturiga qabul qilindim va 48 ming dollar scholarshipga ega bo'ldim. Washington universiteti St. Louis shahri, Mizzuri shtatida joylashgan bo'lib, 1853-yilda tashkil etilgan va dunyo reytingida top 20 talikka kirgan va Amerikada ham top private research universitetlardan biri hisoblanadi. Doimiy ravishda top 20-25 o'rinda turadi. Universitet Association of American Universities a'zosi bo'lib, bu eng yuqori research universitetlar ligasi hisoblanadi. Bu yerda WashUdan 26 ta Nobel laureatlari bilan bog'liq olimlar va professorlar ishlagan va o'qigan. Shuning uchun research darajasi juda yuqori. O'qitish tizimi nazariya va real amaliyotga asoslangan. Talabalar kompaniyalar bilan real projectlar bilan ishlaydi. Internship va karyera support juda ham kuchli. Va STEM dasturlarini bitirsangiz, AQShda 3 yilgacha o'qishni bitirganingizdan keyin OPT orqali ishlash imkoniyati mavjud. Agarda siz ham dunyo reytingida top 200 talikka kirgan o'qishlarga kirmoqchi bo'lsangiz va yuqori darajada scholarshiplar yutmoqchi bo'lsangiz, hoziroq bizga murojaat qiling va biz sizga yordam beramiz.